Hech qanaqa kasal ham emas edi, hech narsa ham emas edi. Soppa sog' bolani bular kelib o'ldirib nima qilishdi bular? Bular hammasini qamash kerak o'zi. Hammasiga pul kerak bularni, pul, dardi pul. Agar pul berganimda hammasini ko'tiga qarab qaraydi ularni. Hammasini pul bergani uchun qaradi bolalarini. Ularniki sog'lom chiqdi, chunki qaradi buni. Mani xotinim, bolalarimga hech qaysi bir qaramadi. Tug'adi o'zi, tug'adi. Ras suv ketyaptimi? Кесарево qilish kerak bo'lmasa. Aytish kerakmi? Uni doktor qiladimi? Men doktormanmi man bu yerda? Pul berganiki hozir. Zamon pul ko'targaniki. Aytmadim menga ras kelib, "Pul ber bo'lmasa tug'dirib beraman" demaydim, qarayman demaydim. Pulini bermaymanmi? Mashinamni bermaymanmi? Hammasi pitir pitir pitir. Главврач kechagina o'lgandan keyin mana уже o'lgandan keyin bir 4 soatdan keyin главврач xonasini ko'rsatdi. Boring главврач bilan urush janjal qilsangiz главврач. Главврач 3,5 soat kutdim. Главврач o'zi yo'q. Qancha kam darding kam kam bo'lsa, shunda tug'adiganga olamiz deyishdi. Keyin ertalab 8da УЗИ ga olib borib kelishdi mani. УЗИ ga olib borib kelishdi. УЗИ chi yaxshi hammasi dedi. Uyda sizni ham, bolani ham holati yaxshi deb aytdimi? Yaxshi deb aytdi. Keyin bolani yuragini eshitgani kirishdi. Ertalab medsestralar yuragini rosa aylantirib eshitdida, keyin chiqib ketdi. Keyin soat 10larda dardim уже boshlanib qoldi. Keyin Bu 22 число deb. Ha, kechagi ertalabki. Keyin doktorlar hammasi kelganda, tekshiruv bo'lgan paytda yuragini eshitishdi, eshitolishmadi yuragini. Pastroq, iltimos. Yuragini eshitolishmadi. Keyin katta apparat olib kelishdi, o'shanda eshitdi. Bu родзал da bo'layotgan holat, a? Yo'q, palatada, hali родзал ga olishmagan edi. Shu 10:30, 11da olishdi родзал ga mani. Keyin rosa tepamda doktorlar ko'payib ketdida. Iltimos, tashqariga. Apparatda, ana yurak eshitadigan apparatni olib kelishgan, topa olishmadi. Keyin o'shani apparat tepasida turadigan ayol olib kelishdi, rosa burab burab bir biriga mundoq mundoq qaradi. Keyin pastroqni eshitib, mana nimadir bor deb mundoq ko'zi bilan o'ynadida. Keyin сразу anaqaga olishdi mani, родзал ga. O'tgan olganda rosa og'riqlar bo'ldida, tepamda hech kim turmadi, hammasi boshqa joyda tug'dirishyapti, ikkitasi tug'yapti deb hammasi o'shalarni tepasida turdi. Man jon, hamma yog'im og'rib ketdi, zo'rg'a chidab, "Baqirma, baqirma" deyishdi, yotdim. Medsestra qo'yib qo'ydi tepamga, u ham bir kelib ketdi, kelib ketdi, tepamda turmadi.